Nima bu? Nima bo'lib yotibdi? To'siq tushib yotibdi bu yerda. Uka, to'tilarimiz issiq tuxum qo'yib turibdi ina uka. Ina. Qara, issiq tuxum, ova. Mashalloh. Ana issi. Ha, bu ne? Vom to'tin tuxummi? Vam to'tiniki, uka. Qo'ying, ey. Qo'ying, ey. Uka, immunivaz ko'rdingmi? Qani, qani, qani. Oo. Bu nima deyiladi bu? Dim yomon narsa. Uka, bu xohlasang meva qo'y, xohlasang мясной ассорти, xohlasang Bu фрукт. необычный narsa. Nedan topasiz, bobur? Uka, Boburon izlashsa hech qachon to'xtamaydi. Xalqim Qani? faqat yangilik qilamiz. Sake. Qani? Yetdi. Uttalalu tatular Sake. deb urib beraverasizlar. Sakemi nima bu? Bu choynik bu, uka, китайский qimmat choynik, choylar bor, uka. Choy ham. Choynik kepini biladi og'alarimiz, bir layklarni bosib qo'yinglar. Ko'rib turasiz, заварки suvini shundan sala-sala ko'rib turasiz, ina magnitini shunday deysanglar, o'zi Choy oqadi. do'shga ochadi, choy oqadi. Mashalloh. Keyin buni olasandan, uka, uttala tuttala deysandan 100 grammdan Uraverasan. Qalay sake deb o'tiraverasan, uka. Mashalloh. Endi buni ushlab tursan, uka. Ho, Ana. Sevyapsiz bobur, bu aytib tashlaydi-ku. Yo'q, endi bu xalaqit berib turadi, uka. Qara. Mana siz ushlang. Oh, Bir qo'la shunday bilan buni. Uka, bundan qo'rqinmanman. Bu чистый simlidan akril bo'ladi, uka, chotmamaydi. Xohlasang yuqori atib tasha, yuqori atib tasha. Qo'y. Ey. Endi uka, sonim необычный, ina qara. Shu mahsulotlarni sezon ko'rgansan, eng arzon yerinda, uka. Og'a, bu Shunday narsani. Bir narsa aytaymi? Real narsa aytaymi? Bir shata. Men ham yuragimni yardan qo'ysan. Bir narsa aytaymi? Ayt, uka. Chason ko'rgansan dedingiz-ku. Ava. Ko'rmayapman. Ko'rmaysan. Faqat do'st yopdim chinni magazinda yaqinla narxini ham dim shkolad edamiz. 66lik bo'ladi. 12 odamlik narsa. 66 66 predmet, uka. Qo'ying, ey. Tum original vaj, uka. Qani ular kiradi buni ichida? Gel, ukam. Tursanmi? Oh. Novlar giradi, qani? Gel, uka. Qara. Ko'rib turganingdek, Hop. 6 tane salatnitsasi. 6likidan 12, 7likidan 12, овальницасы va блюдо si, 12 dana piyolasi, 12 dana kosasi va 4 dana choyniki bor, uka. Qo'ying, ey. Narxi 3 million 200, 3,5 sotilib turgan Hop. mahsulot. Endi qara, faqat o'zi sotilib turibdi-ku. Hop. Endi narxini ham sindiramiz. Narxini 2 million 500 ming qo'yaman. 2,5 million so'm. 2,5 million so'm qo'yaman 66lik, uka. Давай, shayir yukla. To'xta, Yukla. endi bu, uka, hali hech narsa emas. No bor yana ya. Uka, O'zbekiston miqyosida bo'lmagan narsa sana. Bobomadan odamni uka. o'ynashmang lekin. O'ynammiz. Solib beraman Ina, desa uka. desangiz. Ina, uka. Ajoyib bundan bu? yana bir komplekt Madonna набор ini Yana birisi. shuni hadya qilamiz, Shu uka. 2,5 ichida. 100% javob, uka. Shayir yukla, bunday variantdan foydalanib qolmasak bo'lmaydi. Faqat yuklash kerak, olib ketish kerak. Gap biza javobmi? 100%, Ketgandan uka. keyin. Xudo xohlasa 5 kun qo'yib beraman. 5 kun. Bo'ldi, obunachilar, faqatgina shoshilamiz. Bunday aksiya нереальный narsa. И shu hali mahsulotdan bo'lmagan. Любой yerini ko'rib kelaringda, men sizlarga 2,5 million so'm faqat o'zi sotilgan Sayt narsani yukla. yanında bir dana набор ni shunday qilib beraman. Kanalga Kallasi obuna bilan bo'lib, urushib qolgan bu. Tezlashtiring, keting. kanalga obuna bo'lib kelsa, uka, yana bir dana подарок. Подарок si bor. 6 odamning Мужик. Подарок si bor. Demak, shunda tezroq подписка bosinglar. Assalomu alaykum, yangi bozor obunachilari. Xudo xohlasa, sizlarga ajoyib yangi opa singillarimiz uchun ajoyib yangi. Agarda kanalda yangi bo'lsanglar, подписка bosib kuzatishni unutmanglar. Inshaalloh sizlarga manfaatli video bo'ladi. Bugun opa singillarimiz uchun, to'y boshlayotganlar uchun, toza ko'chib o'tganlar uchun, kamisi kumisi bor xalqimiz uchun xudo xohlasa zo'r narsalarni aynan sizlarga yangi bozor obunachilarini qo'yib beramiz inshaalloh. Bugun Dosi Optima chinni magazinga keldik. Bu yerda eng последний full variantdagi chinnilarni aynan Dosi Optima topishingiz mumkin. Xudo xohlasa, sizlar bir chetdan tushuntirib berishdan burun adresini aytib o'tamiz: Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumani, Buyum bozori. Xo'p, yun chiqish darvozadan kiramiz. Qaranglar, ko'rsatib o'tamiz hozir. Bu yon tarafda aptek bor, dorixona, ko'pchilik biladi. Xudo xohlasa, yun chiqish darvozasi bo'ladi bu. Yun chiqish darvozasini chiqish tarafidan xudo xohlasa to'g'ri o'ng aylansizlar. O'ng aylanganlaringizdan keyin shunday yurib kelsanglar, bozorni ya'ni orqa tarafida bo'ladi. Yangiliklarimiz, xudo xohlasa, bu gal yangiliklarimiz Do'st Yoptim chinni magazinida bo'ladi. Qaranglar go'zalligini, hozir ichondiy atmosferani просто tomosha etasizlar. Inshaalloh sizlarga manfaatli bo'ladi. Aynan bu obunachilarimiz, klientlarimiz kelgan vaqti shunday go'zal to'tiqushlarimiz sizlarni kutib oladi xudo xohlasa. Ana go'zallikka bir baho berib qo'yasiz bularni. Mashalloh. Yangiliklarni bir chetdan boshlab sizlarga xudo xohlasa tanishtirib o'taveramiz. Boburo Xormon nesha yotibsiz bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi Xormon? Xormon. Boburo mana qarang. Ayt uka. Oqshom kallamni yedingiz. Ava, ava. Yechida bo'lmagan narsani Ekkaldim do'st dedim. keldi dedingiz. Albatta uka. O'zing ham reklama tushirursan-ku, to'g'rimi? Ko'raversan. Ava. Do'konlarni ko'raversan. Endi hozir seni ham ajablantiraman, ham hayron qoldiraman. Man Bir shunday seni emas, narsani man uncha muncha ajablanmayman lekin. Boburo. obunachilaring ham hayratda bo'ladi uka bu qarab turib. Qani bir Dim chetdan yomonlab ko'rsating bo'ladi. qani. Avvalambor assalomu alaykum. Yangi bozor kanalimiz obunachilari, xudo xohlasa bir layklarni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib, eng shu obuna bo'lib qo'yganlar uchun отдельный sovg'alar bo'ladi uka. Obuna bo'lsa отдельный. Obuna bo'lganlar uchun bo'ladi uka. Mashalloh. Indiga. Ana, opa singillar, do'stlar, xudo xohlasa сразу подписка tugmasini bosib qo'yinglar, Ava. sizlarga manfaatli bo'ladi ekan xudo xohlasa. Uka, birinchi seni hayratlantiradigan narsam. Ko'rganmisan bunday narsani 4 kunda? Ko'r. No bu Bu high-tech uslubundagi eng zo'r mahsulotlarimizdan birisi bo'ladi. Bu mahsulotimizni bemalol ko'rsang bo'ladi. Endi Bu uka, to'g'ri ekan, a? bizani do'konimizda haqiqatdan Turkiya, Dubay mahsulotlari bormi, Chexiya naborlari bormi, yo'qmi? Endi sana fakt bilan ko'rsataman uka. Xo'p. O'zi Dubay, Chexiya, Turkiya degan narsa bo'lmaydi deganlar bor-ku, Ova. yo sotib ko'rmagan bo'ladi, yo qo'lni ushlab olib ko'rmagan ko'rmagan. bo'ladi. Ushlab ko'rmagan u hali. Ushlab ko'rmagan. Ina gel uka, ina ko'r. Noda bas qo'yibdi. Made in Turkiya. Ko'rdingmi uka? Bunday narsani bir nov desam bo'ladi. Uka, o'zi chindan shunday narsa bo'lib qoldi, uka. Masalan, yaxshi narsa ishlatsang telefondan oddiy пример odam bo'lsak-da, uka. iPhone, to'g'rimi? Aha. Samsung 25 shunday narsalar uka. Endi uni qaraydigan bo'lsak, haqiqatdan zo'r mahsulot ishlatakmisizlar. Kelinglar, ko'rib olib ketinglar, tanlab. Endi qara uka, ibonday bu narsamizni Yangilik ko'r. zo'r. Ina uka. Voy bu Tog'ina qarama. nedan topasiz buni vaziyat? Buni ham olib o'qib ko'r tayin uka. Tayin o'qib ko'r. Ina. Made in Turkiya. Uka, faqat bizda. Qalin qo'ya bu. Bu чистый farfor bo'ladi uka. Farfor idishlar. Ma qarang, Bu bu narsa narsani ham bor. olsa ishlatmaga bo'ladimi yo bo'lgani Uka, aksessuar bu etib yuqori yo'q. qo'yib qo'yish kerak. Buni uka vazn olgandan keyin o'zi aslida hazar ishlatish uchun olish kerak. Ha. Men obunachilaring bo'lsin, o'zing bo'l uka, hammaga aytaman. Faqat yaxshisini harakat edinglar. Yaxshisini ham o'zingiz ravo ko'ring. O'zingiz yoqadigan narsani olib ishlatinglar. Ana. Yine endi пружина rulon салфетница larimiz geldi. Ko'pchilik so'ravadi bu narsamizni. Yana keldik xudo xohlasa. Talablara binoan. Скромный turadi unda. Ava, endi grafin O'z ko'rdingmi bor uka? ekan. Endi grafinimizga qara. Oho. Bu akril emas, bu shisha bu чистый. Shisha. Dim необычный narsa bormi uka? Ko'raverasan. Shunday narsani ko'rdingmi ya boshqa yerda? Faqat do'st o'ptim chinnida bo'ladi yaqinlar. Kelaverasizlar. Endi uka, bir emas seni hayratlantiradi uni. Xo'p. Endi narx bilan boshlanamiz baqina. Xo'p. Ko'rib turgan narsang, bu итальянский завтрак набор uka. Итальянский. 1, 2, 3 xili Mana bor. qarang. Ayt Buni uka. stakanni shunday ushlab ichib o'tirgan vaqtda Italiyada o'tirgandek his etasanmi o'zini? Uka, Ya Italiya O'zbekistonga kelgandek his etadi. O'zi tasavvur et demayman. Tasavvur etib beraveradi o'zi. Shunday qo'lini ushladi, o'zi Italiya tushib qolaveradi. Voy voy, nerda menda beradi uka. Bu narsamizni yine o'zi qo'la ushlagandan bilinadi bach uka. Bu Bam чистый 6 odamlik ekan, a? Albatta, завтрак набор larimiz 6 odamlik завтрак набор bo'ladi. Итальянский uka, konkret gap aytaman. Xo'p. Любой yerni ko'rib keladilar, любой yerni sotib ko'radi. 130 dollar sotuvchilarning qo'liga keladi u narsa. Mashalloh. 130 Sotuvchining dollar. 130 dollar atsa gap. 100 dollardan kelib olib ketaveradi yine. 100 dollardan. 100 dollardan million. javob uka. 1 milyon 900 ming so'm shunda. O'zi 130 1 million dollar hisoblasang, 100 Ava, 1 million 200 da. hozir 1 million 200 ming so'm olib ketadi. 1 million 300 ming so'm, to'g'rimi? Ava. Нереальный narsa uka. 1 million 900 deyapman. 1 million 200 ming so'm. 1 1 million 200 ming 190 ming so'm 100 dollarimiz. Ava. 1 million 190 ming so'm. Yine bu mahsulotlarni ko'r uka yine. Yine. Dim yomoni bu uka. Bular yana oqliqini ham o'zing e'tibor ber. Bular чистый haqiqiy farfor bo'ladi. Farforni ko'pchilik biladiganlar biladi, bilmaganlar olib ishlatib ko'rgandan keyin bilaveradi. Endi xudo xohlasa Dubay mahsulotlarimizni дилерский si o'zimizni qo'limizda bilasan. Aha. Ishora turgan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 xil komplekt набор imiz bor. Bularni o'zi foydasini qilib bo'lganmiz uka. Xo'p. Eng kami Shunda 2 million, tashish bahosini- 2 million 100, 2 million 200 ham sotilgan uka. Xo'p. Endi qarab tur. 1 million 250 ming so'mga sindirib narxini, uka. Xo'p. Bugun xudo xolasa kelib turib 1 million 200 ming so'm. Shuni 100 dollar tashiydi. 100 dollar. 10 ming so'm pul qo'shsa bo'ldi. Еще deb turgan Dubay degan odam bormi ine? Ko'rsiz, uka. Dubay. Ko'rib tursan bu. Ine. Uka, shu narsani o'zing qo'lingga usha, ma. Qo'lingga ushadan shu 100 dollarlik narsa o'xshaymi? Gullarni ushlab ko'r ine o'zing. Chiroyli. Gullarni ko'r ine. Obunachilarimiz baho berib, kommentariya yozib beringlar buni. Albatta, bu lekin 100 dollarlik narsa emas. Ko'pchilik biladi Ben lekin buni. Ushlamaga qo'rqdim hozir. Значит, shunda qimmatroq. Qimmatroq narsa, uka. Endi haqiqatdan endi foydasini qilib bo'lib, Bu yashami? Вам shunday набор, uka. Qo'y, bobur, Чайники dim необычный chiqqan bu modelimiz. Izvasiyat turganingiz yo'qmi? Yo'q, O'ynab uka. mani. Sen hozir o'zing uyingga olib ketaman deb urush topmasang bo'ldi, uka, mana. Bo'lgani shu. Turibman-ku. Endi, uka, mazangni manta etib yeberadigan narsani ko'rsataman, uka. Oho. Mazangni manta etib yeberadi. Ishonaver, uka. Ke. Qani, qani, qani. Turkiya mahsulotlarimiz ko'pchilik biladi sifatini, tarelkalari 7lik, 9lik bo'ladi, блюда lar, hamma narsasi bor. Endi, ukam, bu mahsulotimizni ko'pchilik biladi. Xo'p. Bundan 2 komplekt qoldi. Xudo xolasa komplekt. Kelib olib ketaveradilar. Buni foydasini qilib bo'ldik, boshqasini aytib bo'ldik. Xo'p. Xudo xolasa, ukam, bir layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lib kelsalar, kommentariyada "Bobur, sen yording" deydi, onlar uchun bormi, uka? 1 million so'mdan berib beraman shuni. 1 million so'mdan. 1 million so'mdan olib ketaveradi o'zini. Osonroq so'zlang. Hamma eshitmasin buni. Yo'q, eshitsin, xalq eshitsin, uka. Hazrat 1 olib million ketsin. so'mdan. Xolasang o'zing ham beraman shu bahodan, uka. 1 million Xolasang so'mdan. olib ket. Mashalloh. Anasini ko'ring. Bo'ldi, без проблем. 1 million Endi qara. so'mdan qaranglar, do'stlar. Go'zalligiga qarang buni. Вообще bu katta farq bor. Нереальный, нереальный vech. Endi bu yoqda Sevasiz, Bobur. необычный narsani yaxshi Man ko'raman давление degan ni chiqaryapsizdan, uchun. to'g'risan. Sen давление bo'lma, uka. Bu yog'ini aytdim-ku. Hayratlantirib bildimmi, uka? Hayratlantirib Gap bo'lishi bildimmi? mumkin emas Sen lekin. kutdingmi shu narsani? Endi hali Man yana oldinda, kutmagan uka. narsalar bo'ldi. Endi hali oldinda yana, uka. Hop. Qarab tur. Ebedey набор imizni Elasam aka, ko'pchilik biladi. videoni erta olamizmi? Sal Yo'q, давление yo'q. chiqib boshladi hozir. Yo'q, lekin uka. O'zim olib boraman seni boradigan yeringga. Qara. Ha. Tanya original. Ko'pchilik biladi. Mina, Lili, Tanya. Eng zo'ri, uka, endi sanga qara. Buni menga berib turasan. Buni ushlaysan qo'lingga, buni qo'lingga ushlaysan. San oddiy пример da ma. Endi bu kasani ushlab ko'r, uka, sen. Ostangina shunday qo'lingga ol. Og'irligini o'zing bir his et, uka. Bu rasmiy og'ir endi. Yana oqligini ham solishtir. Oqligini ham solishtir. Nima oqligini qara. Oppoq. Ko'rding-ku, uka. Oppoq endi bu endi. Endi bu narsa o'zgacha mahsulot, uka. Boshqa tusham tushmaydi. To'g'ri. Uka, hech vajatmaydi. Sana 100% javob. Sifat taraflama umuman 100% javob, uka, u narsaga. Men ushlamaga sal qo'rqdim. Olsam olaman, olmasam o'laman degan narsa bu, uka. Endi buni usha kamerangni. Uka, bu hech narsa bo'lmaydi hozir. Bundan tashqari, uka, bunimizni narxina keladigan bo'lsak, yaqinlar, Tanya original. Chayniklar ham 9lik bo'ladi. Ko'rib turganlaringizni eng zo'r qovoq chaynikka o'xshab ketadi. Kadi chaynik deb aytadi. Kadi chaynik. Ava. Kadichimi Shu narsadan xudo xolasa. Endi nimam kadichi emas-ku-da, ko'mirchimi bobong seni degan ulardan. Endi qara, ukam, narxina keladigan bo'lsak, hamma yerda 3 million 200, 3,5 sotilib turgan narsa. Xo'p. 2 million 500 ming so'm qo'yib beraman. 2 million 500. 2 million 500 ming so'm Bu kelib olib вообще boshqa ketaveradi. dunyo bu. Opa Вообще boshqa singillar, dunyo вообще narsa. Boshqa narsa ekan. Endi ko'pchilik ham mina so'rab keladi-ku. Xo'p, Men sana 100% javob, minangni ikkiga bo'lsa bo'ladi, qolishmaydi. Qolishmaydi. Shunday narsa, uka. Aha. Bundan tashqari, ukam, ajoyib завтрак набор larimiz kelgan, bemalol ko'rsang bo'ladi. Dimni обычный larni oldirib qo'yibman. Endi ko'pchilik biladigan narsani aytaman, uka, Chexiya набор larimizni ko'pchilik yaxshi ko'radi. Ishlatganlar, dim, ya'ni sifatni eng premium darajasini biladiganlar biladi, endi, uka. Ko'rib tursan-ku. Sifatına qara. Oltin-ku bu, oltin. Bu tilla bo'ladi, sifatlari eng мощный lari. Endi bu mahsulotlarimizni, uka, ko'pchilik biladi. Chexiya набор larni ishlatganlar eng arzoni necha so'm ekanini aytib o'taman. 500 dollar, uka. 500 dollar. 500 dollar. Endi xudo xolasa bu 500 dollar bo'lmaydi, uka. Xo'p. Narxini 50% chegirma ham aytamiz. 50%. 50% chegirma ham bo'ladi. Endi qizig'ini eshitib tur. Xo'p. Bu Chexiya Dubay набор i, bu narsani 50% chegirma aytsak 250 dollarga tushadi, to'g'rimi, uka? Xo'p. Bu mahsulotimizdan birisini xarid oladi, uka. Aha. Endi qara, buni o'zi где-то bir 8 komplekt keldi, bor og'amiz. 8 komplektdan, uka, уже. 3 mü 4 komplektim qaldı. Qağanın. Hələ bana yay bus peyda etmədim ki. Hali bugun yoy bir periodichkani so'rlashamiz. Ava, yay indi yayaman deb turib elə gəldi aldı, gəldi aldı, gəldi aldı getdi uka. İndi bu naborlarımız 250 dollar qarab tur uka. Narxini 250 dollara tushirdik-ku. Nechadan nabor bormi ichida? Bu 66lik bo'ladi uka. 12 emasmi? Yo'q, 12 odamlik, lekin 66 60 dan. Predmet. 66 66 predmet. Maşallah. Ava. Endi uka, ishida turgan, ya'ni ish qatorida turgan любой bir bogemasini oladi. Qara. Ish pastda turgan любой bir bogemasini oladi. Bu originalmi deb so'ramoqqa uyaldim. Nechun aytaymi? Hı. O'zi hamma narsa premium Yo'q. klassda bo'lgandan keyin Elbette. originalmi demakka uyaldim lekin. Ava, duplikatlar ham bor uka. Buni xalq aldanib qolmasligi uchun ko'z yine ko'pmiz yine. 400 ming, Bormi degan? 450, 380 ming deb o'tirganlari bor yine bozorda uka. Bor unda yine. Prosto men buni sotmayman. Agar xohlovchilar bo'lsa berib beraman. Xohlovchilar. Xohlovchilar bo'lsa berib beraman. Uka adana bo'laveradi, podarka deydiganlar bo'lsa berib beraman. Ish qatorda любой bir bogemasini tanlaydi uka. Qo'lini ushanman. Ish qatordagini. Xohlaganini. Xohlagan birisini oladi. Bundan tashqariga ukam. Hop. Ajoyib турецкий non podnosi. Non podnos. Non podnosini ham olib ber, Joni. Non podnosini olib ber. Ine. Uka qara. Non podnosini originali. Ine uka. Ko'ra. Bunday non podnos o'zing ham ko'rmaysan uka sen. Ha, buni aytasizmi endi? A, uka, uni aytasizmi deb o'ylama. Sen o'ylasa haqqing yo'q. Boshqa narsa lekin. bu. Ine uka, razmera qara. Ana. Ko'rdingmi? Buni hech narsa bu. Respekt. Endi original vaj uka, qara. Originaldan non podnosi bir dana. Hop. И undan tashqari pechonchasini beramiz. Bir emas, ikki emas, uch emas, to'rt dana pechonchasi. To'rt dona? To'rt dana pechonchasi. Endi qarab tur. Nima uchun to'rt dana? Endi uka to'rt yera qo'ymoqqa chiroyli bo'lib turadi. Dasturxonni chiroyli bezatib beramiz endi. Endi qara, undan tashqari uka, agar shu chekka naborimiz oladigan bo'lsalar, qara. Men yo bundan, yo bu martinkadan qo'shib bermayman uka. Bozorni o'zi yaxshi biladi. Qo'shiladigan vajlarga yaxshilab e'tibor etamiz yaqinlar. Uka. Fujarini yine originalidan beraman. Oy. Olmasi borku buni tenda. Dim yomon narsa uka. Endi martinkisini bular ham shundan komplektmi beraman. ya? Hammasini chiroylilaridan ikki ko'pman Ana. uka. Yo, podarkilarni ham chiroyli yerlarga Endi to'shab qo'ysa bo'ladi ekan. Albatta uka, qara, arzon narsani xalqqa endi xudo xolasa uka shunday ne qilacaqman, shu narsani yo'lga qo'yacaqman. Faqat endi oddiy narsa ishlatmasin. Qimmatidan ishlatadi uni aytaman. Xudo xolasa uka. Ana. Yuzi yurak yurib tursa boku, aytaman shuni uka. Arzon berasiz. Arzon beraman. И bonusundan endi narsa bermayman uka. Endi chiq originallarini beraman uka. Ana. Qarab tur. Xudo xolasa shu kunni tushirasan sen ham uka. Maşallah. Shu kunni tushirasan. Xudo xohlasa. Bundan tashqari ukam, soch tashidonlarimiz kelgan original. Bu narsani ko'rganmisan? Nerede ko'rding? Buni nevachi yerda yo'q lekin uka. Endi buni sana salatnitsasini ko'rsataman. Oho. Dim yomon uka. Ine, sirtini ko'rsat uka. Sirtini ko'rsat. Ine. Ha. Ine, shunday narsalarni ham akka qo'yibman uka. Agar yo'q uka, ma bir chiroyli blyudanmi chiroylisidan bir zo'ridan ber desa, ine, imini vajan akka Oy, qo'yibman boy, uka. No bu. Uka dim Nima yomon. sansan? Nima sen odamni kasal qilasan san degan narsa bu uka. Shunday vazlar ha uka. Bir de bir neobычный narsa gördüm. Neden tapasiz? Bulan o bu. Uka bu Bu altın mı bunun içinde? Bu içinde Ne bu? 24 Arak içadon mu bu? Ne Yo'q bu? yo'q uka, bu 24 karat tillasi bor içinde. 24 bor karat içinde. tillasi bor. Endi bu mahsulotimiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam uka. Ine ko'rib Oy, tursan, bu. Bu ko'rib turgan mahsuloting ine uka. Bu yerga qo'yamiz. Sanat dini ko'rsataman shu narsani. Qara, ichine zavarchi solinadi. Zovarchi bir. Ava. İçinde magniti var. Qara. Magnitni tashladik içine. Hop. Zavarkisini yapadigandan yaptık. Bunu ya çayni kepini biladiganlar oladi. Endi qara. Suvni quyasan. Zavarkini salding ku. Hop. Suvni qo'yding. Buni yine şöyle qo'yib qo'yasan uka. Endi chaynikini shunday yaqinlashtirasan, endi og'zimdan choy oqmaydi. Endi qarab tur. Chaynikni ko'rdingmi? Ha, keyin oqami choy? Keyin choy keladi bu yana. Maşallah. Endi buna tushgan choyni uka olasandan bu 24 karat tillaga qo'yib. O sake deb ichib o'tiraverasan Tilla uka. choy. Ine choynik uka. Ey, mo'nga qarang, go'zallikka qarang. Bo'ladimi? Mo'nga qarang, kim bu? Buni kafe, restoran, uyda ishlatadiganlar ham haz etib ishlataman desa, bor. Xohlagancha beraman uka. Buni suvni shunday qo'yadi. Gel shuni bir videoda ko'rsatdik. Hangi? Ukam, bir kola quyib bersang shuni. Ah. Ine, yaqinlar, e'tibor beramiz. Buni do'lisini ham. Ine. Ana. Oy, oy, oy. Ana. Birinchi olib yana keladi ekan, a? Gazini italab beradi qaxi uka, ine. Ine. Yaqinlar, ko'rib tursalar, nechta to'lib turibdi. Endi buni olamizdan uka, ne deb? Maşalloh. Shudan kelaveradi. Demak, shunda stakonni ko'tarib ichish shart emas. Yo'q uka. Buni nima deb yo og'zimdan oqib ketib boshqa aytib o'tirmaydi. Endi bir opa singillarimiz bor. Mehmon bor, mehmon keladi, boshqa aytadi. Uka, bir chiroyli tarbiyada va boshqachada. Ana. Uka, o'zing bahobar bu narsaga. Durishini qarang. Dim необычный narsa, to'g'rimi uka? Yaqinlar, xudo xohlasa, bundan ham boshqacha vajim bor hali. Gel uka. Sana ko'rsatib o'taman u narsani. Qara. Endi bu vajni ko'rib o'tasan uka sen. Oo. Bu Novu. original Chexiya Dubay. Ine. Ine uka. Buni ko'rsan, bo'lgani shu. O'tirib olasanmi ya? Shunday deymi ya? Uka, o'tirib olasanmi ya? Dim mazam qasib turibdik seni. Bu vajlarni ko'rmayani. Uka, sana savolim bor. Hayratda qoldirib bildimmi? Lekin u boshida qoldiradi lekin. Endi uka, bu набор ni ine, hozir piyolalarni ham ko'rsatib o'taman uka, ine. Ine. Piyolalarni ham ko'rsatib o'taman sana. Siz bidirisi bor ekan, ha? O uka, bu o'lsa o'lmas shoyi modeli bu. Shoyi. Shoyi modeli. Mashalloh. Shoir aytadi. O'zingizga eng zo'rini ravo ko'ring deb aytadi deydi. Ana. Yaqinlar, ko'rib turibsizlar, набор larimizni eng chiroylilarini kelganmiz. Xudo xohlasa, endi bir ajoyib yerni aytib o'taman uka. Qara. Bizadan kelib turib istalgan bir turdagi Madonnani xarid etib olasizlar. Hop. Narxi 1 million 400 ming so'mdan boshlanadi, gel uka. Hop. 1 million 400 dan tortib ketaveradi uka. Endi narxlarga keladigan bo'lsak, 1 million 400 dan to 4,5 6 million deyin bor uka. 4,5 6 million. 4,5 6 million deyin bor uka. Набор eng zo'rini olaman, eng zo'rini o'zim ravo Yangi ko'raman. aytilgan подарки lar shuning ichidan. Hammasi bor uka. Hammasini ichida. Hammasi. 1 million Xohlagan 400 likni olsam shuning ichidan. 1 million 402 ni olsam shu vaziyatni aytib beraman uka. Maşalloh. Ol 1,5 millionligini olsam shuni aytib beraman. 1 million 802, 1 million 9, ol 2,5likini olsam shuni aytib beraman. Gapga Agar javob. ova, yo'q uka, man u vaziyat kerakmidi? 24 odamlik aytib olaman desa, birisini oladi, ikkinchisi бесплатный uka. Бесплатный. Getdi. 1 million 400 ga birisini oldimi? Ikkinchisi бесплатный mi? Anasan. Maşalloh. Anasan uka. Respekt. Bundan tashqari, agar masalan 1 million 850, 1 million 980 likini olsam, любой ina javob uka. O'sha turgan Madonna degan turi bo'lsa, bogemasi, nampadnisi, 4 tane печёнка si, fujiri, martinkisi, yana 12 odamlik коврик i. Bundan tashqari uka. Yana bor, bir dana kasino bo'lib Qarang, ketdi. Gapingizga javob berasiz. Javob uka. Opa singillar, qaranglar, необычный narsa xohlaysizlarmi? Faqatgina Dosi Optimda topishlaringiz mumkin. Bu narsa hali bizani rayonlarga yetib kelmagan, bizani taraflarga yetib kelmagan narsalarni albatta siz Dosi Optimdan topishingiz mumkin. Opa singillar, qaranglar, bu скидка ni necha kun qo'yib beramiz, Bobura? Xudo xohlasa, biz скидка mizni 4 kun qo'yamiz. 4 kun. Ava. Getdi opa singillar, video chiqdi, ko'rdingizlar. Faqatgina 4 kun shoshilamiz. Shunday необычный narsa aynan sizlarga kerak bo'lsa, Asadbek maymun o'sha. bonuslari bilan. Oy! Hey! Bormi? Zuvasakkangiz bu. O'z Qo'rqma uka, bunday Sinmaymi? grafiklarimiz ham yo'q. Sinmaydi un narsa. Gapingizga javob. 100% xohlasang yana otib ko'ramiz uka. Mashalloh. Xohlasang yuqoriroqqa otib urib tashlaman. Hey, hey. Yuqoriroqqa otib urib tashlaman buni, xohlasang. Qo'ying, hey. Men o'zing tashla, menikini oston tashlab dersan buni. Al, o'zing tashlab ber. Oh, bu shisha emasmi axir bu? Shisha emas bu ukam, akrilni eng original uka. Buni kafe, restoranlarimiz ko'pchilik oladi. Mojito, kokteyl, o'zlarimiz uyda ishlatsak ham zo'r narsa bu uka. Faqat olib ishlatish kerak, bo'lgani uka. Opa singillar, shoshilamiz. Скидка vaqtimiz faqatgina 4 kun bizdan kuzatib boring. Inshaalloh sizlar shunday manfaatli bilan ko'rishda davom etamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling.